Assalomu alaykum, Angren ahli. Bugungi manzilimiz Dukent qo'rg'oni, Baraka ko'chasida joylashgan. Sizlar uchun 24 sotixli barakali xonadon topib qo'ydik. Barakali deganimiz sababi 24 sotix mevali daraxtlari, bog'lari bor. Yonimizda darvozadan chiqqaningizda kanal suvlari oqib turibdi. Qani unda sizlarni uzoq kuttirmasdan ichkarini birgalikda ko'ramiz. Mana uyimizni ko'rib oldik. Bu uyimizga egalari 89 ming narx so'rashyapti. Biz nomimizdan chiqsalaring yaxshigina kelishtirib beradigan joyi bor. Bunaqa arzon uylarni o'tkazib qo'ymaslik uchun bizga obuna tugmachasini bosib qo'ying va Qorabog'dan, Dukentdan kattaroq hovli qidirgan tanishlarga videoni yuborib qo'yamiz. To'liqroq ma'lumot olish uchun pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib gaplashib olsalaring bo'ladi.